Assalomu alaykum. Kasal bo'lib, ishtahangiz bo'lmay, holsizlanib, qo'yningiz nimadir tusayotgan bo'lsa, nim tatar achchuq, hamma masalliqlari dona-dona bo'lib pishadigan ruletli, immunitetni ko'tarib, quvvat beruvchi mazali sho'rva tayyorlashni ko'rsataman. Birinchi bo'lib qo'y go'shtini qovurg'ali qismini pishganda titilib ketmasligi uchun shunaqa rulet qilib, ip bilan o'rab tayyorlab olamiz. Sho'rvamiz shirali va yana ham mazali bo'lishi uchun qo'y go'shtini to'qiyligi va качалка sini ko'rsatilgandek qilib bo'lib olamiz. Tayyor bo'lgan go'sht qozonga solib, to'ldirib suv solib, ko'piklari to'liq chiqquncha qaynatib qo'yamiz. Bu orada shunaqa mayda piyozlarni ipdan o'tkazib olamiz. Shunda pishganda ezilib ketmaydi. Bir dona piyozni po'stlog'i bilan qoldirsanglar, sho'rvani rangi chiroyli va yana ham foydali bo'ladi. Chiqqan ko'piklarni tozalab olgandan keyin piyoz, qora murch, barbaris, zira, tuz solib, 2 soat past olovda miltillatib qaynatib qo'yamiz. Bu orada bulg'or qalampiri, sabzi, sholg'om, sarimsoq piyozni ipga o'tkazib olamiz. So'ng 2 soat qaynagan sho'rvani ustiga solib, ko'katlab, bir dona pomidor, 2 dona qalampir solib, yana 1,5 soat past olovda qaynatib qo'yamiz. Ovqatimizni bezash uchun o'zim ishongan Ruzmet brendini shunaqa mazali suvli qazilardan kesib tayyorlab olamiz. Sabzavotlarni shunaqa ipga terib pishirsanglar, suzganda ham oson, ezilib ketmaydi, mehmonlarga ham chiroyli qilib tortsangiz bo'ladi. Ushbu retseptda ko'rib turganingizdek go'shtlar xil-xil shirali bo'lib chiqadi, sho'rvalar shunaqa tillarang bo'lib, masalliqli ezilib ketmasdan dona-dona bo'lib chiqadi. Suzayotganda sho'rvani kosaga solib, ustidan sabzavotlar, shunaqa xil-xil bo'lib chiqqan go'shtlarni solib, sho'rvani ichiga ilikni qoqib, ruletni orasidagi qovurg'alarni olib tashlab, pare shaklida kesib, sho'rvani ustiga qo'yamiz. Ta'bga qarab ko'katlab, murchli piyoz, boya kesib tayyorlab olgan qazimizni solib bezatamiz. Sizga ham xuddi shunaqa tayyorlab berishlarini istagan yaqiningizga jo'natib qo'ying. Foydali bo'lgan bo'lsa, bitta layk ayamasangiz, xursand bo'laman.